Mehribonim, jonim dadam. Tashvishlar bilan ovora bo'lib, sizni har kuni bir quchib aytish kerak bo'lgan so'zni ayta olmagan esi yo'q qizingizni kechiring. Sizni juda ham qattiq yaxshi ko'raman. Borlig'ingiz bizlarga tortiq, kimim bordir padardan ortiq. Hol so'rmadim o'zimdan ortib, dada, sizni yaxshi ko'raman. Bo'g'zimga ne tiqildi shu dam, to'xtatolmas ko'z yoshin odam, jon dadama, mehribon dadam, sizni juda yaxshi ko'raman. Mehringizdan yashnab yuraman, mag'rur qadam tashlab yuraman. Dunyoda eng tabarruk inson, dada, sizni yaxshi ko'raman. Alamlarim ko'zlarin yopay, yoningizga yuguray, chopay, keling bir bor bag'rimga bosay, dada, sizni yaxshi ko'raman. Qadringizni bilmaganim bor, aytganingiz qilmaganim bor, kechirimlar so'rayman takror, dada, sizni yaxshi ko'raman. Jon dadama, mehribon dadam, so'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam, dada, sizni yaxshi Kamtargina ko'raman. xokisor odam, dada, sizni yaxshi ko'raman.